O'tgan asr 60-yillarning boshiga kelib, nafaqat O'zbekistonda, balki O'rta Osiyo respublikalari qurilish industriyasiga qarashli tashkilot va korxonalarda yuqori malakali mutaxassislarga, ya'ni arxitektura va qurilish sohasida chuqur bilimga ega bo'lgan arxitektorlar hamda quruvchi muhandislarga bo'lgan ehtiyoj zaruriyati yuzaga keldi. Shu bois O'zbekistonda alohida arxitektura va qurilish instituti tashkil etishga asos solindi. Bu boradagi olib borilayotgan ishlarni Toshkentda sodir bo'lgan yer qimirlashi va undan ko'rilgan talofatlar tezlashtirdi va 1966-yil Samarqand davlat arxitektura qurilish instituti tashkil etildi. Abdurasulov Samarqand davlat arxitektura qurilish institutining birinchi rektori sifatida institutni tashkil etish, birinchi marotaba talabalar qabul qilishni amalga oshirish, ixtisosliklar bo'yicha mutaxassis kadrlar, professor-o'qituvchilar bilan ta'minlash, o'quv korpuslari, auditoriyalar, o'quv kabinetlari, darsliklar, o'quv qo'llanmalar, ko'rgazmali qurollar, texnik vositalar bilan jihozlash, umuman institut o'quv ta'lim-tarbiya jarayonini, moddiy texnika, moliyaviy bazasini yaratish, normal o'quv mashg'ulotlarini boshlashdek og'ir va murakkab vazifani qisqa vaqt ichida hal qilishga muvaffaq bo'ladi. Bugun Samarqand davlat arxitektura qurilish instituti mamlakatimizdagi yetakchi ilm-fan markazi, mintaqadagi qurilish va arxitektura sohasi bo'yicha mutaxassislar tayyorlashga ixtisoslashgan yagona texnika yo'nalishidagi oliy o'quv yurtidir. Samarqand davlat arxitektura qurilish instituti ilmiy tadqiqot, kasbiy pedagogik an'analarga ega bo'lgan doimiy ravishda ta'lim texnologiyalari, ilmiy izlanishlar metodikasi va tematikasi yangilanib boriladigan ta'lim muassasasidir.
Bugungi kunda Samarqand Davlat arxitektura qurilish instituti tarkibida 4 fakultet: arxitektura, qurilish, muhandislik kommunikatsiyalari qurilishi, qurilishni boshqarish fakultetlari tashkil etilgan. Shuningdek, o'rta maxsus kasb-hunar ta'limi tizimi pedagogik kadrlarni malakasini oshirish fakulteti, tayyorlov kurslari 25 ta kafedra, axborot texnologiyalari markazi, axborot resurs markazi, institut tarixi muzeyi va ta'lim jarayoni hamda ilmiy faoliyatni ta'minlashga yo'naltirilgan boshqa bo'limlar faoliyat yuritadi. Samarqandning beqiyos shaharsozlik va me'moriy muhitini saqlab qolish, Markaziy Osiyodan chiqqan buyuk olimlar yaratib ketgan sharq me'morchiligi an'analarini davom ettirish va rivojlantirish, zamonaviy arxitektura maktabini yaratish, zamonaviy ilmiy metodlar va ta'lim texnologiyalarini qo'llagan holda yuqori malakali mutaxassislarni tayyorlash orqali arxitektura, qurilish, kommunal xizmat, shahar xo'jaligi sohasida mamlakatimizning innovatsion rivojlanishini ta'minlash. Hozirgi kunda Samarqand Davlat arxitektura qurilish instituti ilmiy pedagogik xodimlari va talabalari oldida turgan muhim masalalardir. Samarqand Davlat arxitektura qurilish institutida sohadagi asosiy ishlab chiqarish muammolari va boshqa muhim ilmiy yo'nalishlar bo'yicha ilmiy izlanishlarni olib borish yo'lga qo'yilgan. Rossiya Federatsiyasi, Germaniya, Shvetsiya, Fransiya, Janubiy Koreya, Xitoy, Malayziya, Qozog'iston va boshqa davlatlardagi oliy ta'lim muassasalari bilan talabalar va professor-o'qituvchilar almashinuvi, ilmiy tadqiqotlarni birgalikda olib borish, ilmiy metodik adabiyotlarni chop etish bo'yicha o'zaro hamkorlik aloqalari o'rnatilgan. Institutda 500 dan ortiq professor-o'qituvchilar mehnat qilishmoqda. Shulardan 30%dan ortig'i ilmiy daraja va unvonlarga ega. Samarqand Davlat arxitektura qurilish instituti zarur va yetarli miqdorda o'quv auditoriyalari va o'quv laboratoriyalari xonalariga ega. Bundan tashqari sport zallari, tibbiy markaz, oshxona va bufetlar, sport seksiyalari va turli to'garaklar, Mironqul dam olish zonasi talabalar ixtiyoriga berilgan. Institutning marketing xizmati bitiruvchilarni ish bilan ta'minlanishida ijtimoiy ko'mak va faol yordam ko'rsatib kelmoqda. Bugungi kunda bizning bitiruvchilarimiz loyihalash tashkilotlarida, arxitektura, landshaft va konstruktorlik byurolarida, texnik sanoat dizayn kompaniyalarida, qurilish tashkilotlari va davlat boshqaruv organlarida turli lavozimlarda faoliyat yuritmoqdalar. Bizning talabalarimiz nafaqat arxitektura va qurilish, balki boshqa murakkab masalalar yechimi bo'yicha ham yetarli bilim, malaka va ko'nikmalarga egaliklari bois, ularga mamlakatimizning turli burchaklarida ehtiyoj sezilib turadi.